Aka o'z ukasining qotiliga aylandi. Bu mudhish xabarni eshitganda har kimning ham ko'ngli xira tortishi, bir qorindan tushgan jigarlarning qotillikkacha qo'l urgani yoqa ushlashga majbur etishi tabiiy. Afsuski, buxorolik erkak o'z ukasini pichoqlab uning o'limiga sabab bo'ldi. Ikki jigarni qotillikkacha olib kelgan arzugulik sabab ham yo'q aslida. Voqea tafsilotlari va sud hukmi haqida muxbirimiz xabar beradi. Bugun sud kursida pushaymon va nadomat chekib o'tirgan erkak avvalo aka, oila boshi, 5 nafar farzandning otasi. Topish tutishi ham yomon emas, ro'zg'orida kami yo'q. G'ijduvon tumani Yangiobod mahallasi Janubiy Arablar qishlog'ida yashovchi 1974-yilda tug'ilgan fuqaro Xorazm viloyatida tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelgan. 2024-yilning 8-fevral kuni soat 3:00 Xorazm viloyatidan G'ijduvon tumaniga oila a'zolaridan xabar olish hamda ukasiga yordamlashish uchun kelgan aka ertasi kuni qarindoshlar davrasida ukasi bilan spirt ichimlik iste'mol qiladi. Barcha jinoyatlarning sababchisi bo'lgan ana shu balo akaning o'z ukasining qotili bo'lishigacha olib keladi. O'rtalarda kelib chiqqan arzimas janjal sabab aka-ukalar avval yoqalasha boshlashadi. Ayblanuvchining guvohlik berishicha u ukasining zarbalaridan qochib oshxonaga kiradi. Orqasidan quvib kirgan ukasi unga tashlanishda davom etgani sabab oshxona pichog'ini qo'liga olib, ukasining hayoti uchun muhim bo'lgan tana a'zolari ko'krak qafasiga urib, og'ir tan jarohati yetkazadi. Shu paytda pichoqning tig'i ukasining ukasiga qadalib singanini ko'rgan aka to'xtash o'rniga ukasini qasddan o'ldirish maqsadida boshqa pichoqni olgan vaqtida uyiga yetib kelgan guvohlar tomonidan to'xtatib qolinadi. Jabrlanuvchi ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay bir necha kun o'tib tuman tibbiyot birlashmasida vafot etgan. Mudhish qotillik jinoyati jinoyat ishlari bo'yicha G'ijduvon tuman sudida ko'rib chiqildi. Bo'lgan voqeadan afsusdaman. Siz jarayonga yengillik berishlaringizni so'rayman. Bo'lgan voqeadan pushaymonman, afsusdaman. Sudda ayblanuvchi o'z aybiga to'liq iqror bo'lib qilgan ishidan pushaymon ekanini bildirmoqda. Ammo hech bir pushaymonlik uning o'z jigari qotili bo'lganini oqlay olmaydi. Sud qotil akaga hukm o'qidi. Ochiq sud majlisida sudlanuvchiga nisbatan bugun yakuniy sud hukmi o'qildi. Bunda sudlanuvchini oilaviy sharoitini, sodir etilgan jinoyatni xavflilik darajasini, jinoyat o'ta og'ir turdagi jinoyatlar turkumiga kirishini, shuningdek uni qaramog'ida 5 nafar voyaga yetmagan farzandlari borligi, jabrlanuvchining qonuniy vakilining da'vosi yo'qligini nobat qo'ygan holda unga nisbatan modda sanksiyasi doirasida 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish tariqasidagi jazo tayinlandi. Bir oilaning ikki vakili, bir ota-onaning ikki jigarbandi. Biri qora tuproqda, biri panjara ortida. Xo'sh, bu mudhish voqea o'z-o'zidan sodir bo'ldi deysizmi? Xulosa esa o'zingizdan.